Ekem Müzik Express YouTube kanalı abunachilari. Hop, klientimizga Acer Switch modelidan qilib berdik, bitta ofisni variant bu. Hop, buni abzor qilamiz hozir. Dizayni kelgan bo'lsa silver rangda, alyuminiy korpus bo'ladi bu. Juda ham chiroyli dizayni. Dizayni kelgan bo'lsa mana juda ham chiroyli dizaynda. Hop, buni hozir menga SSD vint qo'yamiz. O'zida 1 terabayt xotira bo'ladi, HDD. Hop, menga 128 tali SSD qo'yib, Windows'larni chiroyli qilib qo'yib beramiz. Ochlik kirishkalarini. Xo'p, o'zida HDD bor. Xo'p, buni o'rniga 128 tali SSD qo'yamiz yoniga, mana ikki hozir. Xo'p, operativkani kuchaytirsa bo'ladi yana. Batareykasi eng kuchli batareykalardan buniki. İkkita dinamik bor. Oh,